كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Allah Taala Qur'on Karim haqida shundoq degan: Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi va liyatazakkara ulul albab. Bu kitob, ya'ni Qur'on Karim muborak bir kitob. Biz sen uni nozil qildik. Ular Qur'on Karimning oyatlarini tafakkur qilsin va aql egillari vaz nasihat olsin deb. Qur'on Karim payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga berilgan eng cho'ng mo'jizaning birisidan iborat. Qur'on Karim Alloh taolaning so'zi va Alloh taolo Jibril alayhissalomning vasitasi orqali Qur'on Karimni payg'ambar alayhissalomga yetkazgan. Alloh taolaning insonlarga Qur'on Karimni nozil qilishdagi maqsadi insonlarning Qur'on Karimni o'qish orqali, tilovat qilish orqali Allohga ibodat qilishi va uning ma'nilarini tafakkur qilishi va uningdan vaz nasihat elish uchundir. Shunga Qur'on Karimni tafakkur qilish va uningdan vaz nasihat elish uchun albatta uning ma'nilarini va tafsirlarini tushunishga harakat qilishimiz kerak. Garchi men odatdagi bir ilm talab qiluvchi bo'lsam-mu, payg'ambar alayhissalomning ballighu anni walau aya, mendan bir oyat bo'lsin-mu yetkazinglar degan bu hadisiga amal qilgan asosda olimlarning, ya'ni tafsir olimlarining tafsirlaridan foydalanib turib, arabcha bilmaydigan, ya'ni Qur'on Karimning ma'nosini tushunmaydigan musulmonlarning ahvolini chiqish qilib turib, namoz suralarini va amma parisining tafsirini yetkazishni to'g'ri topdim. Bugun inshaalloh Allohning muyassar qilishi bilan sura Fotihaning tafsirini so'zlaymiz. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. A'udhu billahi minash shaytonir rojim qisqartirilib isti'aza, ya'ni panohlik tilash deyiladi. Olimlar isti'azaning Qur'ondan emas ekanligiga ittifoq kelgan. Ya'ni Qur'on Karimda a'udhu billahi minash shaytonir rojim degan bu lafzi yo'q. Ya'ni buning ma'nosi men Allohga sig'inib, qo'g'landi shaytonning yomonligidan panohlik tilayman deganlik bo'ladi. Ammo Qur'on Karimda kelgani fa iza qara'tal qur'ana fasta'iz billahi minash shaytonir rojim. Ya'ni agar sen Qur'on o'qisang yoki Qur'on o'qimoqchi bo'lsang, Allohga sig'inib, qo'g'landi shaytonning yomonligidan panohlik so'rag'in degan lafzi bor. Ya'ni Alloh taolo bizni Qur'on o'qimoqchi bo'lsak, Allohga sig'inib, shaytondan panohlik so'rashga buyuryotdi. Qur'on o'qiganda Allohga sig'inib, shaytondan panohlik tilagan vaqtimizda Qur'onni huzur qalb huzuri bilan o'qiy olamiz. Shaytonning vasvasasidan saqlana olamiz. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. A'udhu panohlik tilayman. Ya'ni Allohga sig'inaman. Shaytonning yomonligidan qutulish uchun, saqlanish uchun Allohga sig'inaman. Allohdan yordam so'rayman. Allohning yordami bilan, Allohning yordamiga tayanib turib, Allohdan iltijo qilib turib, shaytonning meni ozdirib ketishidan, vasvas qilishidan, menga ziyon yetkazishidan, shaytonning aziyatlaridan qo'g'dinaman, o'zimni saqlayman, o'zimni qo'g'dayman, panoh tilayman deganlik bo'ldi. Billahi, Alloh bilan, ya'ni Allohning yordami bilan. Minash shaytonir rojim. Shayton degan shatana, ya'ni jiroq bo'ldi degan so'zdan kelib chiqqan. Ya'ni Allohning rahmatidan jiroq bo'ldi. Ar-rojim, qo'g'landi, rajim qilindi, ya'ni tosh etildi degan gap. Bu so'zning kelib chiqishi haqida deyildiki, Ibrohim alayhissalom Allohning buyrug'i bilan, Allohning vahiysi bilan o'g'li Ismoil alayhissalomni bo'g'izlash uchun epmaganda shayton uning vasvas qilishni boshlagan. Shu vaqtda Ismoil alayhissalom uningga tosh otgan. Yana deyildiki, shaytonlar vahiyni anglash uchun osmonga chiqqan vaqtida farishtalar ularni qo'g'lab tosh otadiganligi uchun mushnundan kelib chiqqan deyilgan. Fotiha surasi. Fotiha surasi deb atilishining sababi chunki Qur'oni Karim mushu sura bilan boshlanganligi uchun Fotiha degan boshlig'uchi degan gap bo'ldi. Sur Fotihaning nurg'ulg'an ismlari bor. Bu ismlarning qatoridan
Ummul Qur'an, yani Qur'anның asası, Şifa suresi, Ruqya suresi, El-Qur'anul Azim, yani Katta Qur'an, namazda tekrar o'qiladigan 7 oyat, Namoz suresi, Hamd suresi, Shukr suresi va uning boshqa yana nurg'ulg'an ismlari bor. Sur Fatihaning nima uchun bu ismlar bilan atalish sababini va Sur Fatiha Makka suresimi yoki Madina suresimi? Bismillahirrohmanirrohim. Sur Fatihaning bir oyatmi emasmi degan bu haqda to'xtalmayman. Bismillahirrohmanirrohim. Ya'ni nihoyat shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Yoki o'qiyman desakmi bo'ladi. Yoki mening boshlashim Bismillahirrohmanirrohim bilan bo'ladi desakmi bo'ladi. Ya'ni Qur'on Karimni o'qishni nihoyat shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan Allohdan yordam so'ragan holda o'qiyman, boshlayman. Alloh taoloning ismlaridan bir xos ism. Allohdan boshqa hech qanday maxluqni, hech qanday maxluqotni Alloh degan lafzi bilan atashqa bo'lmaydi. Alloh faqat va faqat Alloh xos bo'lgan ism. Ar-Rahman, Ar-Rahim degan oshirma, ya'ni mubolig' sifat. Alloh taoloning ikki ismi va Alloh taoloning rahmat sifatini, o'ziga loyiq ravishdagi rahmat sifatini o'z ichiga olgan ikki ism va ikki sifati. Deyildiki, Rahman sifati Alloh taoloning umumiy rahmatini ko'rsatadi. Ya'ni bu dunyoda musulmonlar bo'lsin yoki kofirlar bo'lsin, barliq maxluqotlarga rahmat qilishi. Alloh taoloning shu umumiy rahmati tufaylidan Alloh taolo musulmon, kofir hammasiga o'rtaq rizq berayotdi. Agar Alloh taoloning umumiy rahmati bo'lmagan bo'lsa, kofirlarga bir tomchi suv bermaydi. Ar-Rahim deyildiki, Alloh taoloning xos rahmati, ya'ni mu'minlarga xos bo'lgan rahmati. Alloh taolo qiyomat kunida mu'minlarga xos rahim qiladi, kofirlarga rahim qilmaydi. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Barliq hamd sanolar olamlarning Rabbi Alloh xosdir. Hamda deganimiz, hamda aytilayotgan zotni ham yaxshi ko'rib turib, ham ulug'lab turib, ya'ni qo'rqib turib, ayminib turib, mukammallik sifati bilan sifatlash. Olamlarning Robbi. Robb deganimiz yaratquchi, rizq berguchi, ishlarni o'rinlashtiruvchi, o'ltirguchi, tirildirguchi, dunyo va oxiratning egisi, podshohi, xo'jayini, tarbiyatchi, yetakliguvchi deganlik bo'ldi. Olamlarning Robbi, ya'ni Alloh taolodan boshqa barliq mavjudotlarning, maxluqotlarning Robbi bo'ladi. Ya'ni masalan, insonlar bir olam, insoniyat olimi, jinlar olimi, farishtalar olimi, hayvonotlar olimi degandek. Shularning hammasining Robbi, yaratquchisi, rizq berguchisi, shularning ishlarini tartiblaguvchi, o'rinlashtiruvchi, shularni o'ltirguchi, tirildirguchi, rizq berguchi, yetakliguvchi, parvash qiluvchi degandek ma'nolarni bildirdi. Ar-Rahmanir-Rahim. Buni biz bu yerda bo'ldik. Allohning ikki ismi Ar-Rahman, Ar-Rahim. Allohning ikki ismi ham Alloh taoloning umumiy rahmati bilan xos rahmatini o'z ichiga olgan sifatdan iborat. Ya'ni yuqorqi bir qancha oyatda Alloh taolo bizlarga o'zining haqiqiy hamdiga loyiq zot ekanligini xabar berish bilan birga, bizlarni Alloh taoloning bizga ato qilgan yushurun va oshkora dunyolik va oxiratlik ne'matlarga hamda aytishimizga, shukr qilishimizga buyuryotdi. Maliki yawmiddin, qiyomat kunining egasi. Yana bir xil qiroat bor, Maliki yawmiddin, ya'ni qiyomat kunining podshohi. Alloh taolo dunyo va oxiratning podshohi, dunyo va oxiratning xo'jayini egasi bo'lsa, nima uchun qiyomat kunining podshohi, qiyomat kunining egasi deb keldi deganda, qiyomat kuni bo'lganda Alloh taoloning podshoh ekanligi, haqiqiy xo'jayin ekanligi insonlarga, jinlarga haqiqiy oshkor bo'ladi. Ya'ni ilmul yaqin, haqqul yaqin oshkor bo'ladiganligi uchun. Yawmiddin, ya'ni hisob kitob kuni, ya'ni qiyomat kuni hisob kitob qilinadiganligi uchun. Hisob kitob kunining egasidir deyish orqali Alloh taolo bizlarni solih amallarni ko'plab qilish orqali shu kunga tayyorlik qilishga Alloh bizni buyuryotdi.
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Biz faqat sanga ibodat qilamiz. Ya'ni ibodatni sen uchunla qilamiz, ixlos bilan qilamiz va faqat sendilla yordam so'raymiz. Ya'ni mush ibodat qilishimiz seningki osonlashtirib berishing bilan bo'ladi. Ibodatlarimizda sendan yordam so'raymiz. Yordam so'rasaqmi faqat va faqat sendilla yordam so'raymiz. Ya'ni badan a'zolarimizning ibodatlari bo'lsin yoki qalb amallarining ibodatlari bo'lsin, sana hech qanday shirik keltirmaymiz. Mushu oyatni haqiqiy tushungan, haqiqiy tafakkur qilgan kishi qalb kasalliklaridan, masalan, kibr, riyo, shak shubha, shirik qatorliq qalb kasalliklaridan shifoliq topa oladi. Ihdinas siratal mustaqim. Bizni to'g'ri yo'lga boshlagin, to'g'ri yo'lga yetakligin, bizga to'g'ri yo'lni ko'rsatgin. Ammo biz hidoyat topdik, ya'ni iymon aytdik. Yana nima uchun davomli hidoyat qilgin deb so'raymiz deganda, bizni hidoyat ustida texim mustahkam qilgin, hidoyatimizni, ya'ni iymonimizni texim ziyoda qilgin, bizni davomli to'g'ri yo'l ustida mustahkam qilgin deganlik bo'ldi. Hidoyat ikki xil bo'ladi. Hidoyatut tavfiq, ya'ni muvaffaq qilish hidoyati. Bu faqat Alloh taolo tarafdan bo'ladi. Ya'ni Allohdan boshqalar qodir emas. Innaka la tahdi man ahbabta walakinalloh yahdi man yasha. Sen o'zing yaxshi ko'rgan kishini hidoyat qila olmaysan, ya'ni payg'ambar alayhisalomga shunday deyilgan. Lekin Alloh taolo o'zi xohlagan kishini hidoyat qiladi. Bu yerda hidoyat tavfiqni ko'rsatadi. Ya'ni birisi hidoyatul irshad, to'g'ri yo'lga yetaklash hidoyati. Innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Sen to'g'ri yo'lga hidoyat qilsan, boshlaysan. Bu degani ko'rsatib qo'yishini yetaklash hidoyati. Siratal mustaqim, ya'ni Alloh taolaning yo'li, payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning sunnati. Garchi biz musulmonlar iymon aytib hidoyatga erishgan bo'lsaqmi, lekin har namozda ihdinas siratal mustaqim deb duo qilish orqali Qur'on sunnatga ching eslashimiz uchun Alloh taolodan yordam talab qilishimiz kerak. Alloh taologa yolvorishimiz kerak. Mushu duoni ko'p qilishimiz kerak. Agar Alloh taoloning bizga yordam berish bo'lmasa, davomli bizga yaxshilik yo'llarini ko'rsatib, to'g'ri yo'lni ko'rsatish bo'lmasa, biz asalla ezib ketamiz. Alloh panohlik bersin. Endi siratal mustaqim qanday yo'l deganda, siratal lazina an'amta alayhim g'ayril mag'dubi alayhim valaddallin. Sen in'am qilganlarning yo'liga, g'azab qilinganlarning emas va ezib ketganlarning yo'liga emas, balki sen in'am qilgan Qur'on Karim kelgandek payg'ambarlarning, shahidlarning, siddiqlarning va solihlarning yo'liga boshlag'in. G'azab qilinganlarni olimlar Yahudilar va Yahudilarga o'xshagan ilm o'rgangan, ammo ilmiga amal qilmagan kishilarni ko'rsatdi degan. Va ezib ketganlarni deganda, ezib ketganlar nasoralar va nasoralarga o'xshagan bilimsizligidan ezib ketgan jahil, nodon odamlarni ko'rsatdi deb tafsir qilgan. Alloh taolo bizga bu orqali, bu oyatlar orqali, garchi biz hidoyatga erishgan bo'lsaqmi, yana Alloh taolodan ko'p duo qilib Qur'on Karim va payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning sunnatiga ching eslashga, bizga yordam berishiga, duo qilishimizga. Alloh taolo in'om qilgan, to'g'ri yo'l mustahkam qilgan, to'g'ri yo'lda dini peshvo qilgan payg'ambarlar, siddiqlar, shahidlar, solihlar va payg'ambar alayhisalomning sahobalariga o'xshash shularning yo'liga ergashishimizga Alloh taolo bizni da'vat qilyotdi, chaqiryotdi, buyuryotdi. Va shundaqla Yahud va nasoralarning yo'lidan mengib qilishga, shularga o'xshash bo'lib qilishga, shularning sunnatini, shularning yo'lini qilib qilishdan Alloh taolo bizni ogohlantiryotdi. Sura Fatiha tugagandan keyin amin deyish mustahab. Shuning bilan Sura Fatihaning tafsiri mushada oxirlashdi. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astag'firuka va atubu ilayk.